Ustozim bahomni qo'yib bera qoling, sen baroni ham bilmaysan. Savol berib ko'ring topaman. Topsam bahoyini qo'yaman. Eng ko'p vitamin qayerda bo'ladi? Meva va sabzotlarda. Hatto aptekada. Yalang'och odamdan nima olish mumkin? Yalang'och bo'lsa olib bo'lmaydi hech nima. Barmoq izi olish mumkin. Dunyodagi eng qisqa oy qaysi? Fevral? Yo'q, may. Ishtahar. Biror qush quduqqa tushib ketsa qanday chiqadi? Uchib chiqadi-da ustoz? Yo'q, xol bo'lib chiqadi. Qanday qilib suvning tagida gugurt bilan olov yoqish mumkin? Uning iloji yo'q ustoz, uchib qoladi-ku. Uchmaydi. Suvni stakanga solib, stakanning tagidan yoqish mumkin. Xo'sh, quyosh qaysi davlatdan chiqadi? Yaponiyadan chiqadi, buni hamma biladi. Quyosh hech qaysi davlatdan chiqmaydi. Quyosh o'rnida turadi. Faqatgina yer aylanadi. Boringda yaxshilab o'qib keling.